payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar imomi abu dovud rivoyat qilgan hadisda ma sha allohun va yakun olloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi olloh nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmadi mana shunga dalolat qiladigan ko'p oyatlar hadislar borki ularda olloh taoloning iroda qiluvchi zot ekanligiga dalolat bor iroda sifati xohlash qasd qilish alloh taolo bir narsani xohlaydi alloh taolo bir narsani xohlamaydi endi Alloh azza va jallaning mana shu iroda sifati haqida ahli sunna va jamoaning e'tiqodi qanday dunyo va oxiratdagi barcha iymon kufr toat masiyat foyda zarar oz ko'p katta kichik hamma hammasi Alloh taoloning irodasiga ko'ra hikmatiga muvofiq qazo va qadar bilan yuzaga kelgan olloh taolo xohlagan narsa bo'lgan olloh xohlamagani bo'lmagan olloh iroda qilgan narsani rad etuvchi yo'qdir nima bo'lgan bo'lsa olloh oladi nima bo'lmagan bo'lsa buni ham olloh nima qildi shunday bo'lishligini xohladi ollohni irodasini to'xtatadigan hech narsa yo'q biz musulmon sifatida alloh taoloning iroda sifati haqida to'g'ri tushunchaga ega bo'lsak hayotda bo'ladigan ko'p tushunmovchiliklarni oldini olgan bo'lamiz alloh taoloning iroda degan sifati iroda sifati haqida yetarli ilmimiz bo'lsa juda ko'p mushkulalar juda ko'p savollarni oldi olinadi qarab turinglar savollardan bittasi sababiyat qonunlari nima bu nima bu hamma mavjudotlar alloh taoloni irodasi bilan vujudga kelishiga iymon keltirdik yani endi sababiyat qonunlariga qanday bir muomalada bo'lamiz sababiyat qonunlari haqida quyidagicha e'tiqod qilamiz mavjudotlarni vujudga kelishi paydo bo'lishidagi sabablar ikkita asliy sabab tayin qilingan sabab asliy sabab tayin qilingan sabab asliy sabab nima desa asli sabab, sabab allohni xohishi asli sabab allohni xohishi varata pustoy, bir metr adashmaysan lekin gol bo'lmadimi demak olloh xohlamagan ekan sen hamma sababni qilding hammani oltarding varatarni ham yiqitding pустой keldin. kelding turtib qo'ysang go'l bo'lishi kerakmi endi yani mana shu joyda asli sabab bor agar alloh xohlagan bo'lsa kiradi bo'lmasa kirmaydi asli sabab deganda de, alloh taoloning irodasi tushuniladi ya'ni paydo bo'layotgan hamma narsa bo'layotgan hamma narsa ollohning irodasi sababli dunyoga keladi asliy sabab tayin qilingan sabab tayin qilib o'rnatilgan sabablar deganda esa narsalarning paydo bo'lishi uchun tayin qilib o'rnatib qo'yilgan sabablar tushuniladi yomg'ir ko'katni o'sishiga sabab olov qog'ozni kuyib yo'q bo'lib ketishiga sabab demak yomg'ir bilan olov tayin qilingan sabab olov kuydirmaydi qog'ozni agar Alloh xohlamasa suv o'stirmaydi ko'katni agar Alloh xohlamasa Bo'ladi-yu, suvni qo'yasan hech narsa o'smaydi gugut chaqasan yonmaydi chanqagan odam chanqoq qolish uchun sabab bor u suvni xoplab ichishligi Sovqatgan odam isinishligi uchun sabab qo'yilgan issiqoq kiradi yoki o't yoqib yoqibturi oldida boradi shunda isinadi lekin shunda ham biz aytmaymiz suv seni chanqoqingni qoldiradi demaymiz o't seni istadi demaymiz seni chanqoqingni qoldiradigan Alloh, qog'ozni kudiradigan seni isitadigan Alloh. seni qilayotgan ishing suv ichib o't yoqayotganliging bor yo'g'i nima sabab farzandni dunyoga kelishi erkak bilan ayolni birga bo'lishiga bog'liq ana shu birga bo'lishligi tayin qilingan sabab lekin asli sabab nima abo'lmasam farzand ko'rmayotgan odam sababini qilmayapti deysizmi sababini qilyapti demak farzandni paydo bo'lishligi bu alloh taoloning xohishiga bog'liq narsa seni boy bo'lishing kambag'al bo'lishing ollohni xohishi sen faqat mehnat qilasan agar hamma mehnat qilgan odamlar boyib ketishi kerak bo'lsa kambag'al qolmasligi kerak edi hamma mehnat qiladi demak o't kuydirmaydi olloh kuydiradi suv cho'ktirmaydi olloh cho'ktiradi o't bilan suv nima ekan bor yo'g'i olloh taoloning xohishi narsalarni vujudga ke keltiradi mana shu haqiqatni anglash uchun alloh taolo gohida boyagi sabablarni bekor qilib qo'yadi ibrohim alayhissalomni kuydirishlik uchun qavmi judayam katta gulxanni yoqdi o'tga tashashdi ya'ni odamlarni o'lchovi bo'yicha ibrohim alayhissalom kuyib kulib bo'lib ketishi kerak lekin o't kuydirdimi bandalar o'zlariga tegishli tayin qilingan sababni qilishdi lekin asli sabab xohlamagan edi o't kuydirmadi yana misol yunus alayhissalomni suvga irg'itishdi insonlar yunus alayhissalomni o'lishigi uchun bo'lgan sababni qilishdi suvga tashlashdi baliq yutib olib kirib ketdi dengiz tagida qirq kun yotdi havo yo'q ovqat yo'q yorug'lik yo'q harakat yo'q bu insonni o'lishiga tayinlangan tayin qilingan sabablar edi insonlar tayin qilingan sababni qilishdi lekin asli sabab xohlamaganida yunus alayhisalom 40 kundan keyin nima bo'ldi tirik chiqdi tushundinglarmi sizni xo'jayin haydab yuborganda kambag'al qilib qo'ya olmaydi o'sha ishdan haydalmaslik uchun nima desa xo'p deydida ey birodar unaqa xor qilma o'zingni bu koinotda bir narsani vujudga kelishi uchun ikkita sabab bor ekan Asli sabab tayin qilingan sabab Asli sabab ollohning xohishi tayin qilingan sabab sebep, sabablar insonlarni qo'lidan keladigan yani sabablar agar biz bizga tegishli sababni hammasini zo'r qilsaku agar olloh xohlamagan bo'lsa bu ish bo'lmaydi